Rollerde John Abraham, Priyanka Chopra, Shinya Ahuja, Bharat Dhabolkar, Anjan Srivastav, Vishwajit Pradhan, Murali Sharma, Rajesh Khera. Tasvirchi Narendra Khanna. Ssenariy muallifi Suparn Verma. Bastakorlar Vishal Vashekhar. Prodyuser Pammi Baveja. Rejissor Sanjay F. Gupta. Kundalik tutishuvni ko'rib, jon kulardi. U menga o'tgan kunlarni eslash emas, unutish kerak deb aytardi. Jon bilan o'tgan kunlarimni qanday unutay? Uni juda sevardim. Hattoki yollanma qotilligini bila turib ham. Koshki edi shu ishga qo'l urmaganida. Balki hozir. U o'zi bilmagan holda jinoyat olamiga kirib qoldi. O'sha 500 akrlik yerga mendan tashqari Yunus ham ko'z tikkan. Bu ishni bir siyosatchi hal qilishi mumkin. Men Trevidiga ishongan edim, u esa agar u rozi bo'lmasa-chi? Agar rozi bo'lmasa, itni kunini boshiga solaman. Nima? Ishonmaysanmi? Ishonaman. Albatta ishonaman. Salom kapitan sohib.
Trividi sahib, men sizdan juda xafaman. Nima uchun? Javed, meni odamlarimni ta'qib qilyapti. Hatto Malayziya va Gonkongdagi odamlarimni o'ldirganmish. Siz bo'lsa, ularga yon bosyapsiz. Tushunolmadim. Trividi yo'siz, bizga dushmanmisiz? Yo'q, unday emas. Men sizni do'stingizman, kapitan sohib. Gaplaringizda jon bor. Menga aytib yaxshi qildingiz. Bilaman. Biz bilan aloqani uzmoqchimisiz? Yo, yo. Kechirasiz, sizni tanimadim. Oo, kechirasiz. Meni o'g'lim Jon. Zo'r-ku. Oilangiz borligini aytmagan edingiz. Ye, bu nima deganingiz? Nima bu meni oilam emasmi? Nima? Farid oilam a'zosi emasmi? Lekin bugun sizni oilam bilan tanishtirgan emas. Yer masalasi haqida so'rash uchun chaqirtirgandim. Shu desiz, bu masalada kichik muammo tug'ilyapti. Shuncha oldi berdi qilib, oramizda kelishmovchilik bo'lmagan. Bu safar ham bo'lmaydi. Qancha xarajat bo'lsa, hoziroq to'layman. Farid, yo'q. Xamir uchida. Yo'q, kapitan sohib, axirga pul de emas. Iltimos, meni tushunishga harakat qiling. Bu menga ozgina vaqt bering. Ishni orqaga surishining sababi Yunus emasmi? Yo'q. Yunus emas. Xo'sh. Javed. Tushunarli. Javed o'sha yerga tish tirnog'i bilan yopishgan. Kechirasiz u kapitan sohib. Bu ishda sizga yordam berish qo'limdan kelmasa kerak. Jin ursin. Boshqa xizmat bo'lsa ayting. Trividi janoblari. Sizdan yana nimani so'rashim mumkin? Aytgan ishimni ibl olmadingiz-ku. Mayli, bitta yaxshilik qiling. Ayting, hoziroq bajaraman. Baliqlarimizga ozgina yemish kerak edi. Qayerdan keltirib beray? Qayerdan deganingiz nimasi? Qidirishga hojat yo'q. O'zingiz nima qilmoqchisiz? Aqldan ozibsiz, kapitan. Ha, jon. Taqdir taqozosini qara. Men baliq oviga qiziqsam, uni qismatiga baliqlarga yem bo'lish yozilgan ekan. Qancha gapirdim. Lekin u nimadi? Menimcha, Javed ham shunaqa qaysar bo'lsa kerak. U ertaga Singapurga jo'nab ketyapti. Anna bilan uchrashgani. U yetib bormaydi. Bu. Ha. Senga topishmoq. Hayvonot bog'ida ikkita eshik, biri katta, biri kichik. Kiyik katta eshikdan kiradi-yu, kichkina eshikdan chiqib ketadi. Topchi nega? U kirib ketgandan keyin katta eshik yopilsa kerak. Yo'q. Balki kichkina eshik chiqayotgan payt katta eshik oldida hayvon tursa kerak. Yirtqich hayvon, sher. Yo'q. Shahar berdik. O'zing ayta qol. Bu uni xohishi. Xohlagan eshikdan chiqadi. Jinnisan. Tentak. Qayoqda qoldi? Nimani qidiryapsan? Kino chiptasini. Mana topdim. Sushmita Senni filmi. Meni Sushmita Senim. Qaysi seansga? Albatta birinchisiga da, ahmoq. Birinchi seansga? Jinni bo'ldingmi? Qanday qilib yetib borasan? Nimasi qiyin ekan? Bo'sh kino teatrga kiramizda ozgina kutamiz. Xo'jayinni o'zi chiqib kinoni qo'yib beradi. Nima deding? Menga Aishwarya yoqadi. Yomon ketib yuborganda o'zi ham. Bo'l. Nega unga sevishingni aytmagansan? Necha marta o'yladim. Agar u menga turmushga chiqsa, kino industriyamizda nima bo'ladi? Meni deb zarar ko'rishlarini istamayman. Ketdik. Ketdik. Sevimli qizalolarimga o'yinchoqlar, shokoladlar olib beraman. Ta'tilda maza qildinglarmi? Ha. Dada menimcha yig'layapti. Diya. Diya. U yig'layapti. Menimcha hamma sovg'alarni unga berish kerak. Unda senga hech nima qolmaydi-ku. Hech qisi yo'q.
chiroyli yigitlar ekanmi? Bo'la qol. Ye zambarak. Miltiq. Bitta miltiq, ikkita miltiq. Javed bugun Singapurga ketar ekanmi? Singapurga emas, to'g'ri Arsha Aloga ketadi. Yunus ish chatoq bo'lar ekanda. Chatoq ham gapmi? Xoli voy bo'ladi. Bu isming buqa ma'nosini anglatishini bilasanmi? Nega senga bunday ism qo'yishgan? Kuning bitib bo'lsang, u dunyoda otamdan so'rab olarsan, xo'pmi? Unda nega bo'lsa seni xotikcha deb chaqiradi? Endi haddan oshdingda yetar endi. Men ota qolayjon. Sen otasanmi? Javedni o'ldirishga 5 soniya vaqt bo'ladi xolos. Agar mo'ljalga, mo'ljalga yaxshi olaman. Kira qol, diye bo'la qol. Oyya! Dada! Qoç! Jon, yur. Bu yerdan ketishimiz kerak. Jon, ketdik.
Bo'ldi, kechirim so'radim-ku. Nima bo'ldi senga? Kech nima? Tarona.tv eng yangi kinofilmlar olami. Javedga qo'shib yana to'rtasini gumdon qildilar yima. Bir o'q bilan to'rtta quyon urubsanlarda. Lekin pulni bittasi uchun olasanlar. Bu yerda uy bo'sh bo'ladi deb yozilgan edi. Ha, ular bir haftadan keyin kelish kerak edi. Lekin tasodifan kelib qolishdi. Nima bo'pti? Demak, sen buni bilganding. Xatolik o'tdi. Otib tashlayma. Xatolik o'tganmish. Jon, qo'y uni jon. Qo'y yubor jon. Bu xatoni bir qilding, ikkinchi qilma. Xato qilmasimdan oldin ko'zimdan yo'qol. Javed bilan bo'lgan ishdan afsusdaman. Bas. Kapitan yaxshi ish qilmadi. Bu noto'g'ri, Yunus og'a. Bunga ortiq chida bo'lmaydi. Avval biznesdan ulushini so'ragandi. Endi esa narkotik savdosini yurgizish uchun pul talab qilyapti. Ozgina bo'lsa ham ulushini olib turgandi. Yo'q, nima bo'ladi? Bixatiya va Kapur o'z ulushlarini talab qilishsa, giyohvand moddalar qo'lga olindi deyotganmish. Politsiya esa bunday bo'lmagan deyapti. Yunus og'a, siz Javed uchun qasos olishingiz kerak. Biz esa kapitan o'lish kerak. Bu hammamizni yutug'imiz bo'ladi. Kapurchi, u nima deyapti? Varma bilan yuzma-yuz kelishni istamayapti. U bilan golf klubda gaplashgandim. Varma kapitanning o'limini xohlamayapti. Kapitan menga ko'p yaxshilik qilgan. O'sha yaxshiliklarni qaytaradigan vaqt keldi. Bu yoqqa janob. Ha, yaxshi. Tekshirib chiqing. Odamlarni xavotirga solmasdan so'roqqa tut. Yaxshi. Ularni qachondan beri bilardingiz? U mayor bo'lgan ekan. Nagesh Thakur. Bir oyga dam olishga ketishgan ekan. Kelasi hafta kelishlari kerak ekan. Kimnidir to'yi sababli ertaroq qaytishibdi. Uyda kimlar bo'lgan? Nagesh Thakur, xotini va qizchasi. Ikkita qizchasi. Yoningda shokolad bormi? Yo'q, xo'jayin. Qaray.
Juda ham chiroyli o'yinchog'ing bor ekan. Qara, menda ham bitta o'yinchoq bor. Qani kecha ikkovimiz o'yinchoq almashamiz. Hech qisi yo'q qizaloq, buni qara. Hech narsa bo'lmaydi, uni bu yerga qo'yib qo'yaman. Uni ismi Diya. Bilasanmi? Meni ham senga o'xshagan qizcham bor. Bilasanmi ismi nima? Uni ismi Piya. Qaragan, menda uni surati bor. Mana ko'rasanmi? Qani, menga aytchi. Qaysi biringiz chiroyliroq? Senmi yo Piyami? Ko'rchi? Qani? Qoyilman janob. O'sham o'sha kun Jon meni olib ketgani kelganda, uni ko'zlariga qarab tushundimki, bir noxushlik bo'lgan. Har lahza, har on kimdir anglab, kimdir anglamas. Yangi umid uyg'onar dilda, o'sha orzu, o'sha tug'yonlar. Balki shudir ishq deganlari, balki shudir go'zal imkonlar. Avval meni gapimni eshit. Ajoyib odamlar keladi bu yerga. Ana u yerda o'tirgan olifdani ko'rdingmi? Ana u yerda o'tiruvdi. Nima qilganini bilasanmi? Cho'ntagidan tashrifnoma chiqarib menga uzatdi-da savol berdi. Kichik davralarda ham kuylaysizmi deb. Men yo'q dedim. Shu savolni 3 marta berdi. Men 3 marta yo'q dedim. Keyin nima qilding degin? Unga mana bu barmog'imni ko'rsatdim. Aftani ko'rganing deydi. Nima qilishni bila olmay qoldi. Rasa kulgili ya? Ha. Unda nega kulmayapsan? Nima mazang yo'qmi? Yo, yaxshiman. Men 15-gacha javob oldim.
Nimaga? Nimaga deganing nimasi? O'sha kungacha nega ishlamasligimni bilmaysanmi? U kuni nima bo'lishini senga aytgandim-ku. Qani eslab ko'rchi? 15-inchi qanday sana? Esimda yo'q. Chindan ham esingda yo'qmi? Bugun hech narsani eslolmayapman. Haqiqatdan ham 15-inchi qanday kunligi esingda yo'qmi? Unutibman. Rostdanmi? Shu oyning 15-inchi kuni ilk bor uchrashganimizga 3 yil to'ladi. Qanday unutishing mumkin? Kechir. Bunday yoqimli uzrdan keyin kechirmay ilojim yo'q. 15-inchigacha bo'sh ekamiz. Sen ham hech qayerga bormaysan, men ham. Faqat sen va men. Sen yoqtirgan vinoni muzlatkichga qo'yib qo'ydim. Lakshmiga javob berib yubordim. O'ynaymiz, kulamiz, ishq sharobidan to'yguncha ichamiz. Nega o'tiryapsan? Senga bir narsa ko'rsatmoqchiman, yur buyoqqa, yur. Mana bugunni qara. Agar unga har kuni suv qo'ysak, 15-inchi kuni gullaydi. Uchrashganimizga 3 yil to'lgan kun. Zo'r bo'ladi. Qayering qayerda? Kun bo'yi biron nima yedingmi? Iltimos, boshingni bunaqa qilqilatma. Ana u menejer esimga solyapsan. Yo, ha, yo, yo'q. Aniq bir gap aytmaydi. Bugun rosa yig'ladi bechora. Bugun unga 15-inchigacha qo'shiq aytmayman. Agar aytsam ham, faqat erim uchun aytaman dedim. U esa oyligingdan 15 ming kesib tashlayman dedi. Tasavvur qilib ko'r. Agar u menga yo'q deganda, unda... Obbo! Azizim, ana uni uzatvor. O'zimiz uyimiz bo'lsa-chi? Uni gullarga burkab tashlardim. Ichkarisini ham, tashqarisini ham. Katta-katta derazalar qo'yamiz. Derazadan esgan iliq shamol pardalarni o'ynatadi. Lekin polini betondan qilamiz. Menga yog'och pol hech ham yoqmaydi, ayniqsa uni bo'yash. So'nggi xabarlar. Bir tasavvur qilgina. Faqat sen va men. Dengiz qirg'og'ida. Osuda tun. O'ynoq to'lqinlar. Barni his qilayotgandekman. Biz hozir Challenger binosida turibmiz. Bu yerda mayor Tixakur va uning oilasi yashardi. Ular vahshiylarcha o'ldirib ketilgan. Politsiya hali hech nimani aniqlagani yo'q. Nima bo'ldi, azizim? Axir menga aytmasang, kimga aytasan? Ularning bari vahshiylarcha otib tashlangan. Birgina 7 yoshli qizcha omon qolgan. U tashqaridagi konditsioner ustiga chiqib olib berkingan ekan. Politsiya mayor Tixakurni dushmanlari bor yo'qligini aniqlash maqsadida tekshiruv boshlab yubordi. Bunday qilmoqchi emasdik. To'satdan bir ovoz eshitildi. Lekin xato qilib bo'lingan edi. Katta xato. U to'satdan ro'paramda paydo bo'ldi. O'sha ma'suma qizcha ham ajal bilan to'qnashganini bilmas edi. Bir baxtiyor oila yo'q bo'ldi. To'pponchamdan sovuq ovoz taralardi. Uni qo'llari muzlab borardi. Ko'zimni ochsam uni chehrasi ko'rinadi. Yumsam qulog'imga chinqiriq eshitiladi. Shalini, iltimos meni tushun.
Meni bag'ringga bos. İltimos, bizga ularni topishda yordam bering. Sizni ismingiz, manzilingiz va boshqa ma'lumotlar sir saqlanadi. Meni kechir, Shalini. Kechir. Seni kechirim so'rashing. Meni kechirishim hech narsani hal qilmaydi. Agar bu ishni avvalroq to'xtatganingda edi, shu voqea bo'lmasdi. Biz ketishimiz kerak. Uzoqlarga ketamiz. Janob Yunus, kapitan siz bilan gaplashmoqchilar. Yunus, gullarni oldingmi? Katta rahmat, akajon. Katta rahmat. Bugun yana muborak ovozingizni eshitish baxtiga muyassar bo'ldim. Dolingiz balandligini qarang. Xudo sizdek suygan bandasiga yangi hayot bag'ishlabdi. Shukr qiling. Yunus, bu gulni Javed emas. Seni tobutingni bezatish uchun yubordim. Aka, akajon. Qancha shohi sultonlar, xoqonlar o'tib ketdi. Siz juda bemahal qirol bo'lib qoldingiz-da. Yaxshisi mushaylaringizga ozgina dam bering. Nafaqaga chiqadigan vaqtingiz keldi. Yunus, kapitanning kemasi g'arq bo'lyapti deb o'ylaganlarga qo'limdan nima kelishini ko'rsataman. Ha. Aytgancha Yunus, yolg'iz bo'laman deb qayg'urma. Zerikib qolmasliging uchun bir ikki do'stingni ham yoningga yuboraman.
Hamma narsani olib keta olmaymiz. Men bunda ketishni xohlamayman, Shalini. Hammasini politsiyaga aytib beraman. Nima deb o'ylaysan? Politsiya seni qo'yib yuboradimi? Mayli, qo'yib yuborarim deylik. Ana ular tinch qo'sharmikin? O'zingni meni o'rnimga qo'yib ko'r. Doim seni o'rningdaman, Jon. Kecha-yu kunduz. Meni qalbimdan nimalar kechayotganini kecha o'ylab ko'rganmisan? Agar qochsak, senga bir qor hol bo'lsa. Senga bir qor hol bo'lsa-chi? Nima bo'lsa bo'lar. Bu yerdan 15 daqiqada chiqib ketamiz. 15 daqiqada. Keyin o'tirib birga o'ylaymiz. Iltimos, Jon. Inspektor nali eshitadi. Men katta inspektor bilan gaplashmoqchiman. Nima masalada? Buni faqat o'ziga aytaman. Kimsiz? Go'shayni unga bering. U komissar yonida majlisda nima deb qo'yaych? Hozir ketaylik. Keyin yana bir harakat qilarmiz. Kapitanga suyuqas uyushtirishibdi. U seni chaqiryapti. Keyinroq boraman. Hoziroq borishing kerak. Biriga olib ket dedi. Istasang gaplash. Bir daqiqa kutib tur. Seni sevaman. Dengiz qirg'og'ida. Faqat sen va men. Uni janozasiga tayyorgarlik ko'ring. Hammasi tushunarli. Faqat bitta savol bor. Ish bajariladi albatta, lekin qandaydir muammo, kelishmovchiliklar chiqib qolmasmikin? Siz kapitan bilan gaplashyapsiz. Yaxshimisiz? Ha. Menga qara. Hozir o'ylab maslahatlashib o'tiradigan vaqt emas. Faqat harakat qilish kerak. Bu safargi ish juda zo'r bo'ladi. Yunusni o'ldirish kerak. Bu shoshilinch emas. Birinchi bo'lib Yunusni kapitan bo'lishga undayotgan odamlarni yo'q qilasan. Aminmanki, bu ish senga rohat bag'ishlaydi. Hech qisi yo'q bu ishni. Kalf bilan bul eplashadi. Yo'q. Bu ishni o'zing qilasan. Kalf bilan bul yoningda bo'lishadi, lekin ishni faqat sen qilasan. Faqat Yunusning nomini eshitib qo'rqib ketdim dema. Yo'q. Yasha o'g'lim. Har doimgidek qo'l tashla. Men bu ishni tashlamoqchiman. Jon. Jon, Jon, Jon. Sen menga yo'q deysan, shundaymi? Yo'q deyishining sababi men va Shalini. Biz boshqa shaharga ketyapmiz. Qayoqqa borasan? Nima qilasan? Dehqonchilik qilasanmi? Qorovul bo'lasanmi? Mol boqasanmi? Nima qila olasan? Bunaqa xayol parast ahmoq bo'lmagan. Menga qara. Agar shuni menga 1-2 kun oldin aytganingda, o'zim senga fotiha bergan bo'lardim. Lekin bugun emas. Men seni o'z o'g'limdek ko'raman, Jon. Ota mushkul ahvolga tushib qolsa-yu, o'g'li bila turib uni tashlab ketsa. Yo'q. Bunday demoqchi emasman. O'tir. Odamlar sendan qo'rqishadi. Chunki senda mana bu bor. Ular shuning uchun qo'rqishadi, Jon. Odamlar mendan ham qo'rqishadi. Chunki meni pulim, davlatim va sendek odamim bor. Hech narsasi yo'q odam esa har kimga yalinib yuraveradi.
kuch qudratga ega, kishi esa ko'ngli tusagan ishni qilaveradi. Nima istasa shuni qiladi, nima istasa shuni qiladi, shuni qiladi. Miyangdan ahmoqona fikrlarini chiqarib tashla. Qani, ke. Bugun sizga oxirgi marta qo'l uzatyapman. Bundan keyin hech ham ko'rishmaymiz. Sen qaytasan, Jon. Albatta qaytib kelasan. O'sha sevgi dunyosi aslida sen tasavvur qilgandek emas. Jon. Omad senga. Yo'q deyishdan boshqa iloji yo'q edi. Boshqa bu ishni qilishni istamayman. Kapitan yo'q javobini eshitishni yoqtirmaydi. Ko'nikishga to'g'ri keladi. Tushunsang-chi, Jon. Bir arzimas ishinda Fakruni nima qilganini yaxshi bilasan-ku. Mashinaga nima qildi? Fakru kim? Unga nima bo'lgan? Bu sen kemasini oldin bo'lgan. Fakru unga yo'q deganda, kapitan shartni qilichini olib, boshini uzib tashlagan. Kapitan shunaqa odam. U buyrug'ini bajarmaganlarni yoqtirmaydi. Hammasini tushunib turibman. Unda yaxshi. Qancha tez bu ishni qilmayman. Qarshi bo'lmasang bir gap aytaman. Bu ikki kunlik ish xolos. Kapitanning ishini hal qilib, shalini ikkingiz jo'nab yubordinglar. Hech kim bilmasdi. Menchi? Hatto men ham bilmaymanmi? Biz hoziroq ketishimiz kerak. Bir daqiqa, hozir to'g'rilayman. Shalini siz o'zingizni yolg'iz sezmayapsanmi? Oo, juda ajoyib qiz ekan. Sen omadlisan. Uyda yolg'iz qolmasin deb yonimga chaqirib oldim. Shalini 2 kun meni yonimda bo'ladi. Miriqib suhbatlashamiz. Shalini qayerda? U bilan gaplashmoqchiman. Hozir, shtabda yo'q. Kim bo'l? Kapitan. Shalini qayerda? Rahmat. Bechora qiz, o'g'irlab ketganimizni bilmaydi-ham. Jon, bu senmisan? Alo. Shalini. Qayerdasan? Yaxshimisan? Menejer aytdiki, qandaydir xavf-xatar bormish. Pol telefoningni ham tashlab ketibsan. Hozir qayerdasan? Bir ish bilan bandman. Do'stim pasport tayyorlab beryapti. Bexavotir bo'lishing uchun o'sha yerda turib turasan. Rost aytyapsanmi? Ishon menga, Shalini. Ishonaman. Hozir qayerdasan? Mendan xavotir olma. Nega xavotir olmas ekanman? Bu yerga kelishimni oldinroq aytsang bo'lardi. Tomayla. Menga bir yaxshilik qil. Uyga bora olasanmi? Nima uchun? Shoshilinchda mikroto'lqinli pechni o'chirish esimdan chiqib qolganga o'xshaydi. Xo'p. Ha, shoshma, shoshma. Agar uyga borsang, meni gullarim bor-u, shularga suv quyib qo'y. Agar suv quyilmasa so'lib qoladi. Aytganlaringni qilaman. O'zingni ehtiyot qil. Meni o'pib qo'y. Ishlaring joyidami?
Menimcha bir noxushlik bo'lganga o'xshaydi. Xavotirlanma. Senga hech narsa bo'lmaydi. Seni sevaman. Men ham sevaman. Xayr, azizim. Xayr. Senga va'da beraman. Agar o'sha 5 tasini o'ldirsang, sevgilini qo'yib yuboraman. Agar bittasini o'ldirsang, sevgiling bilan telefonda gaplashishing mumkin bo'ladi. Kelishdiga bordi unga birga bo'ladigan bo'lsa, seni o'ldiraman. Kimni, qayerda, qachon? Hammasi bu yerda yozilgan. Gapimga quloq sol. Sen, Shalini, bu juda xavfli oshna. Aniqladingmi? Kapitanni aytganini qilsak unda gapir. Gapir, Shalini qayerda? Meni o'ldirasanmi? Unda Shalini ham o'ladi. Halo. Kapitan. Siz yutib chiqdingiz. Bu ahmoq Shalinini qutqargani kimdi? Gapim eshit, jon. Kuching va xomkallayni o'sha 5 ta odamni o'ldirishga ishlat. Sen ko'p vaqt yo'qotyapsan. Shalini baliqlarga yem bo'lmasdan oldin harakatingni qil. Bo'la qol. Qimirla. Eslashga harakat qiling. Uni ko'zlarini ko'rganmisiz? Ko'zlari qanaqa edi? O'ylab o'tirishga vaqt yo'q. Ish tezroq qilish kerak. Qochishga ham yo'l yo'q. Ortiqcha gapning keragi yo'q. Hayır.
Bu oson ish emas. O'ylamay bosilgan qadam. Shalining hayotiga zomin bo'lishi mumkin. Rejani ko'rib chiqaylik. Yunus Ismoil mehmonxonaning eng tepa qavatida yashaydi. Yonidagi barcha xizmatchilari uni soqchilaridir. Mehmonxona kechayu kunduz nazoratda. Patil. Bu ablaq politsiyachi. Ha, davom et. Indra Kapoor. İşbilarmon. To'rt tomonda qo'riqchi yuradi. O'q otmas mashinada uydan ishga, ishdan uyga boradi. Ba'zan golf o'ynashga borib turadi. Varma. Unga bir bor suiqasd uyushtirilgan. Lekin qochib qolgan. Uyini ofisga aylantirib olgan. Sichqonga o'xshab berkinib yuradi. Soqchilari doim yonida. Bu xatiya. Kayf, safo va ayshu ishrat bilan band. Vazir ikkovi birga jismoniy tarbiya bilan shug'ullanishadi. Albatta u yerda ham soqchilar bo'ladi. Ertalab ofisda ish boshlaydi. Ofisim nari lampaynda. Menimcha bunday soqchilardan o'tishni umuman iloji yo'q. İlacı yok, işin ovozu yok. Bu hati hazır kayırdı. Nari lampayında. Gettik. Tez rahat. Tez rahat, ketip aladı. Kızca. Kızca? Qanaqa qizcha? U yerda hech qanday qizcha yo'q. Jon, ot, u ketyapti. Jon, bu nimasi jon? Bu oxirgi imkoniyatimiz edi. Endi bu xatiyani faqat tungi klubdan topishimiz mumkin. Uni u yerda ham qattiq qo'rqilashar ekan. Qanday qo'rqilashlarini bilmayman-ku, lekin yo'lini topamiz. Xudoni o'zi qo'llamasa, bunday soqchilardan o'tish amri mahol. Agar jon bu xatiyani o'ldirmasa, kapitan juda xafa bo'ladi. Menga yetkazilgan zarracha azor jonga qattiq ta'sir etardi. Buni faqat men emas. Kapitan ham bilardi. Ha, kapitan. Kalf. Ha. Do'stingdan so'ra-chi. Men bilan yana qancha o'ynasharkan? Ha, mayli. Unga aytib qo'y. Vaqt oz qoldi. Xo'pmi? Xo'p. Tun janob, ishlar yaxshimi? Yaxshi. Ofitser, politsiyachilarni ichkariga kirishga hojat yo'q. Iltimos, o'zimizni soqchilarimiz bor. Shubhali odamni ichkariga kirishga yo'l qo'ymaymiz. Xavotirlanmang janob. Men hammaga ham ishonavermayman.
Janob, fotorobot tayyor bo'ldi. Men bir guvohni ham chaqirdim. Kapitan Shalini bilan gaplashishingizga ruxsat berdilar. Shalini. Men. Mendan xavotir olma. Bu yerda hech qanday muammo yo'q. Kechir meni. Barmog'imni kesishganiga siqilyapsan. Rostini aytsam, menga og'rig'i bilinmadi. Dan olaman dodladim. Lekin barmog'im kesilayotganiga emas, jon. O'zing bilasan. Bir-birimizdan hech narsani yashirmaganmiz. Yosh bolaga o'xshab yig'ladim, jon. Agar buni oldinroq bilganimda edi. Indamay bor dardimni ichimga yutardim. Nega menga aytmading, jon? Agar meni o'rnimda bo'lganingda nima qilgan bo'larding? Haqiqatni endi aytarsan. Faqat senda iltimos. Yana yolg'on hikoya to'qima. Bu oxirgi hikoyang bo'lishi mumkin. Men beshta odamni o'ldirishim kerak. Shu ishni qilmoqchimisan?
Qasam ichib aytaman. Bu yolg'on emas. Senga zulm o'tkazishlarga yo'l qo'ymayman. Kapitan meni va odamlarimni o'ldirishga harakat qilyapti. Mana buni ko'r. Ma. Shumi kapitanni sodiqlaychilari. Kim o'zi bu? Politsiya aniqlayapti. Agar topsa albatta bizga aytishadi. Gapingiz to'g'ri janob Lalvani, kimdir izingizga tushganga o'xshaydi. Har bir qadamingizni o'ylab bosishingizni so'rayman. Yana har kuni bizga qayerga borishingiz va kimlar bilan uchrashishingizni aytib qo'ying. Patel sohib, siz yaxshisi bankda yotgan ko'k pullaringizni ishlatib rohatlaning. Odamlaringizdan xushyorroq bo'lishini talab qiling. Yoki faqat ayollarga kuchingiz yetadimi? Qo'ysangizchi. Ikki politsiyachi doim siz bilan birga bo'ladi. Mabodo birortasi shubha tug'dirsa, albatta menga qo'ng'iroq qiling. Qabu. Kapor keldi, bor vaqt keldi. Tezroq kel. Nima? Hozir yetib boramiz. Jon, kapor oldinroq boribdi, yur. Jon, maxsus ofitserlar kelib kaporni olib ketishdi. Bu yerda maxsus bo'lim, bu yerda Yunusning odamlari. Shalini esa kapitanning qo'lida. Hali to'rttasi bor. Lekin men ojizman. Xavotirlanma, Jon. Hali vaqtimiz bor. Men ortiqcha vaqtim yo'q. Vaqt oz. Varma bilan Kapurni birga o'ldirish kerak. To'g'ri, Jon, lekin qanday qilib? Aytmoqchimanki, Kapur va Varma bir-birlarini o'lgudek yomon ko'radi. Ularni birga bo'lish aqlga sig'maydi. Men buni uddalayman. Ular birga kelishadi. Ikkovini birlashtiradigan bir narsa bor. Bu ularni banki va bankirlari. Kapitan, Shalini muammo tug'diryapti. Nima qilyapsan, Shalini? Qo'y bor. Bu nima jinnilik? Yo'qol. Qo'y bor meni. Shalini, Shalini, qizalog'im bu yerdan qochishga harakat qilma. Bu befoyda. Jon men buyurgan ishni bajarsagina bu yerdan ketishing mumkin. O'zingni bos. Ha, yana katalar bilan bunday gaplashilmaydi. Men Jonni o'z o'g'limdek ko'raman. Demak, bu uy seni ham uying. Yana bir ikki kun qoldi. Keyin hammasi yaxshi bo'ladi. Ha. Chidab turasan, ha? Bu katta muammo emas-ku. To'g'rimi, yaxshi qiz? Hozir bir daqiqa. Jon bilan gaplashasan. Alo, operator. Meni Jon bilan ula. Alo, Jon. Shalini bu yerdan qochishga harakat qilyapti. U haddan oshib ketyapti. Agar unga bir gap bo'lsa, meni ayblab yurma. Men Shalinini har qancha injiqliklarini ko'tara olaman, lekin Farid va boshqa soqchilarga kafil bo'la olmayman. Ha, o'zing unga tushuntirib qo'y, xo'pmi? Bir daqiqa. Ushla. Jon bilan gaplash va o'zingni bosib ol. Iltimos. Shalini. Farid, ha, kapitan. Buyurg'un bajarilmaguncha unga azor yetmasin. Bo'ladi.
Agar unga bir gap bo'lsa, unda Nega bunday qilyapsan? Azizim. Agar qochib ketsam, seni begunoh odamlar qotilga aylanishdan saqlab qolarmidim? Kechir meni. Seni gunohim yo'q. Senga aytmoqchi edim. Agar uy qursak, polini taxtadan qilamiz. Beton pol juda sovuq bo'ladi, uni ustiga qattiq ham. Derazaga esa faqat rangli pardalar ilamiz. Uy doim yorug' bo'lishi uchun. Yodingdami? Nima? Uchrashganimizga 3 yil bo'ldi. Seni bag'rimga bosolmayman. Topolmayman. Bu kun shunday o'tishi xayolimga ham kelmagandi. Maychi. Meni gullarim qay ahvolda ekan? Ular so'limagan. Unchalar ochilganmi? Ha. İlk uchrashuvimiz yodingga tushdimi? Rostini aytsam, hozir hech narsani eslolmayapman. Men ovozimni ham esdan chiqardingmi? Seni ovozing u doim qulog'imda jaranglab turadi. Tez kunda yana birga bo'lamiz. Dengiz qirg'og'ida, moviy to'lqinlar qo'ynida. Faqat sen va men. Seni yoqimli ovozing. Har yurakda yaşarken armon. Asıl armon. Ko'ngil tanlamas. To'kiladi. Har lahza, har on. Kimdir anglab, kimdir anglamas. Samche sara. Hammasi yaxshi bo'ladi, jon. Va'da beraman. Faqatgina bir bor seni sevaman deb ayt. Seni sevaman, Shalini. Men ham seni sevaman. Xayr. Jon meni deb yana qo'liga to'pponcha olishga majbur bo'ldi. Uni qaytarishni yagona yo'li shu edi. Ki hai
Kapitan, yaman haber. Şalini tamırını kesipti. Yok yok, halk hayat. सांस ही तो बाकी है इसे भी ले जा धड़कनें खाली हैं इन्हें भी ले जा ले जा ले जा ले जा alıp git alıp git hammasin en so'nggi nafasim qolmasin yuragim tilagim ham yarim bo'lmadim men xohlaganlarim endi bizning sevgimiz cho'lga aylangan gulshan Olup ketkin qoldirmay, so'nggi nafasimni ham. Buni pyar diya suniya rane. Le ja jeriya baqi İroni gapiryapti. Sen bilan ro'parasi uchta uchrashamiz. Ish yana 1-2 oyga cho'zilib ketadiganga o'xshaydi. Yana katta g'alva boshlanmasin. Xo'pmi? Yo'q, boshqa mijozlar bilib qolmasin. Eshitdingmi? Ro'parasi uchta. Varma. Bu men ironiman. Banka borib hamma pullaringni ol. Nazarimda bank yopiladiganga o'xshaydi. Markaziy bank hisob raqamlarini tekshiryapti. Menga qo'ng'iroq qilma. Boshqa mijozlar bilib qolishi mumkin. Har ro'parasi uchta. Mayli o'sha yerda uchrashamiz. Bo'ldi. Kapur sohibni Pavalga olib ketyapman. Nima bo'ldi? Nimaga tartib o'zgartirding? Bankda muhim ish chiqib qoldi. Shuning uchun birga Pavalga ketyapman. Mayli, boraver. Qoyli, ularga biznes jondan ham afzal. Biznes ular jonida. Alo, janob, Shikla gapiryapti. Sir, janob Merchant uchrashuvlarni bekor qildilar. Biz Albanchga ketyapmiz. Albanch politsiyasini ogohlantirib qo'ydingizmi? Ha, janob. Alo, bir daqiqa. Mister Shoh. Salom, janob. S-
Kechirasiz, u bunday katta joyni qurshovga olish juda qiyin ish. Boshqa buyruqlar bormi? Hamma oyoqqa tursin. Korser. İltimos, bu faqat bir kunga xolos. Katta rahmat. Varma aloqaga chaqiryapti. Gapir. Biz Varmani pavaldab ketyapmiz. Alay sud kombinati orqali. Film suratga olishgami? Suratga olishga emas. Uni bankda muhim ishi chiqib qopti. Biror gap bo'lsa xabar beraman. Paval politsiyasiga qo'ng'iroq qilib ayt tayyor turishsin. Xo'p. Quickly. Aloqada bo'lib tur. Hammasi joyida bo'ladi. Nima? Hammasini o'zim to'g'rilayman. Janoblar, iltimos, sizlarni oldin ham ogohlantirgandim. Hayotingiz xavf ostida. Bu yerga kelib ishimni qiyinlashtiryapsizlar. Iltimos, yuring men bilan.
kalkçı. Hayda. Dostum idi. Onu bugün aket almaysiz. Nima muammo bormi? Bu yerga politsiya o'z odamlarini qo'yib qo'ygan. Xohlagan payt tekshirib qolishlari mumkin. Shuning uchun aytayapman. Unga ukol qilib behush qilib qo'yin bo'ldi. Janob Farid, unga ukol qila olmayman. Ne qila olmasa ekansiz? Chunki u homilador. Agar aytganingizni qilsam, bu uni bolasiga ziyon yetkazishi mumkin. Kechiras xonim. Diya. Qalaysan qizaloq? Uni biron qarindoshini topdingizmi? Bechora qiz. Agar qarindosh urug'i topilmasa-chi? Nima bo'lardi? Bolalar uyiga boradi. Shunday ajoyib qizni qanday qilib bolalar uyiga yubor bo'ladi? Axir siz bilan uchrashgan bir odam keldi. Salom deya. Qara, senga qancha shokoladlar olib keldim. Bittasini ochib beraymi? Yesam? Endi o'zingni yaxshi his qilyapsanmi? Gapir Salim. Uni ismini bildim. Ismi Jon ekan. Barakalla. Qayerda yasharkan? Bandra yaqinida. Oilasida nech kishi ekan? Faqat xotini bor. Kapalak restoranda qo'shiqchi ekan. Kapalak restorani. Tizingizga boshimni qo'yib uxlasam maylimi? Albatta, kela qol. Xotinini oldiga borib, Jon haqida so'ragan. Demak, sizdan xatolik o'tdi? Men bir daqiqada... Bir daqiqa? Tovuq miya! Bir daqiqada nimalar bo'lib ketishini bilasanmi? Men bir daqiqada odam o'ldirib tashlashim mumkin. Iltimos, meni o'ldirmang. Agar Shalini mendan avval Jon bilan uchrashsa, unda nima qilaman? Nima desa, shunga roziman. Yaxshi. Eng yaxshi. Yana ozgina. Nima gap? Ikkovini birga o'ldirdik. Ajoyib. Qoyil. Qolganlarchi? Qolganlari biroz keyinroq. Hozir Shalini bilan gaplashishim kerak.
Cida joyisan da oğlum John. Har bir qotillikdan so'ng vafodor itdek Shaliniga talpinasan. Shalini qayerda? U bilan gaplashmoqchiman. Men hoziroq gaplashim kerak, hoziroq gaplashim kerak, hozir gaplashishni xohlayman. Hozir. Yaxshi. Shalini. Oh, Shalini. Mashinam yurmay qoldi, uni ustiga yong'ir. Iltimos, menga telefon kerak. Qo'yib yubor. Iltimos, xonim, qo'yib yubor meni. Xonim, men o'g'ri emasman, ishoning. Bir marta qo'ng'iroq qilmoqchiman, bir marta. İltimos, ayting raqamingizni. 982-004-2420. Oh, Shalini. Shalini. Uxlab qolgan bo'lsa kerak. Uxlab qolgan? Ya shundaki unga ozgina uyqu dori berishga to'g'ri keldi. Qo'rqma. Uyg'onishi bilan u senga qo'ng'iroq qiladi. Menga qizig'i yo'q, jinursan. Kelishgandik-ku. Albatta kelishgandik. Hammasini kelishganmiz, esimdan chiqqan yo'q. Band bo'lyapti. Yana bir bor iltimos. Hali ham band. O'tinib so'rayman yana bir marta. Iltimos. Vaqt juda oz. Men ham shuni aytayapman. Vaqt juda oz. Harakatingni qil. Bu safar gapingga ishondim. Agar Shalinini ovozini eshitmasam, mendan yaxshilik kutma. Jinursun. Chaqiryapti. Jon. Shalini. Meni qayerga yashirishganini bilmayman, lekin kasalxonadan qochib ketdim. Hozir qayerdasan? Kechirasiz. Men bering telefonimni. Men bankni ro'parasidaman. Qaysi bank? Milliy bank. Milliy bank? Men senga iltimos bering. Senga aytmoqchi edimki. Gapir, Shalini. Bering telefonimni, men ketishim kerak. Kelsang aytaman, tezroq kel. Shalini, xavotirlanma. 15 daqiqada yetib boraman. Ketib qolma. Xo'p. Tezroq kel. Ketyapman. Joning omon bo'lgur. Ikkitasi qoldi xolos. Ishni tugat. Siz xavotirlanmang, ikkovini ham tinchitamiz. Uni gaplarga ishonaymi? Kapitanning ishi ham hal bo'lardi. Kapitanni aytganini qilsak, hozir qayerdasan? Jon. Senga bir gapni aytishni esdan chiqaribman. Sen yaqinda ota bo'lasan. Yasha ota o'g'il. Meni nega o'ldirmasligingni bilaman. Chunki Shalini meni qo'limda. Thank you.
Seni yozuqlaring soyadek men bilan birga har mahal. Asli taqdirim ham sening qo'lingda. Jon berib, jonimni olasan ming bor. Alo. Vak. Bu John. John? Gapir. Sen bilan uchrashmoqchiman. Nega? Muhim gapim bor. Nima, meni ham o'ldirmoqchimisan? Hammasini telefonda bilib olmoqchimisan? Uchrashishni xohlamaysanmi? Qayerda? Rashid gapiryapti janob. Ha. Qizni topdik. Yaxshi. U kapitanning qo'lida ekan. Qayerdan bilding? Uni kapitanni dala hovlisidan qandaydir bir zavodga olib ketishdi. Kapitanning qancha odami bor ekan? Janob, ancha munchaga o'xshaydi. Hammasi qurollangan. Yaxshi. Yana biror nima sezsang darrov menga qo'ng'iroq qil. Xo'p. Nima bo'ldi, John? Muammoing bormi? Taslim bo'lgani to'g'ri mahkamaga boravermasan-da. Nega bu yerga chaqirtirding? Xo'sh, gapir. Nima gap? Taslim bo'lishga emas. Yordam so'rab keldim. Men senga kerakman. Sen esa menga. Qo'y senchi bu gapni. Menga nima keraging bor? Ha, tezroq gapir, yo'qsa yomg'irda yuv shomonlab qolaman. Shalini. U kapitanning qo'lida. Seni qo'lingdan hech bir ish kelmaydi. Iltimos, janob. Shalini homilador. Seni xotining homilador. Hech nimadan xabaring yo'q. Hatto xotiningdan ham. Shalini va bo'lajak farzandim hayotini saqlab qolmoqchiman. Bilasanmi, jon, nega seni hozir shu yerni o'zida hibsga olmayapman? Meni hibsga ololmaysan. Tapponcha ushlash uchun ham qo'l kerak bo'ladi, sohib. Men senga kapitanga qarshi barcha dalillarni beraman. Iltimos, Shalinini qutqar. Yaxshi, jon. Men Shalini va bo'lajak farzandingni saqlab qolaman. Evaziga sen Diyega oila a'zolarini qaytarib bera olasanmi? Agar qo'limdan kelganda albatta qaytarardim. Birovni hayotga qaytarish qo'lingdan kelmas ekan, unda o'ldirishga nima haqqing bor edi? Shalini seni hayoting mazmunidir. Lekin u men uchun hech kim emas. Xuddi sen uchun mayor Xakur uning jajji qizalog'i va xotini hech kim bo'lmagandek, Shalini ham men uchun hech kim emas. O'lib ketaversan. Qochmoqchi edim, lekin qocha olmadim. O'zimdan qochib qayerga ham borardim. O'ylab shuni angladimki, men tanlagan yo'l xato ekan.
Men yangi hayot boshlash umidida yuribman. Bu yerga nega kelganimni bilasanmi? Men o'sha masxarabozni ko'zlariga boqmoqchi edim. Ha, o'sha ko'zlarga. Klubdagi qotillikdan so'ng menga tinchlik bermayotgan eding. Agar senga yordamim kerak bo'lsa, men bilan mahkamaga yur. Javobini ayt. Bo'ldi xo'jayin. Qo'yib yubordim. O'zi keladi. Omon qolishimga imkon yo'qqa o'xshardi. Jon hayotini xavf ostiga qo'ydi. Kapitanni sodiq quli. Patel aytgandir-a? Ha, barno yigit. Hayotdan to'ydingmi yo o'limni afzal bilyapsanmi? Yo anu iblos qotilligining yangi usulini topib seni bu yerga jo'natdimi? O'ldirishga emas, o'lishga keldim. Kapitan 5 kishini o'ldirishni buyurgandi. 3tasini o'ldirdim. Ro'yxatdagilardan faqat ikkingiz qoldingiz. Xo'sh. O'yinni boshlash uchun hakamni chaqiraymi? Nega otmayapsan? Ishdan gapir. Nega kelding? Joningni saqlagani keldim. Bir yo'la kapitanni jonini olish uchun. O'zing ajal ro'parasida turibsan-u yana jon saqlash, o'ldirish haqida gapirasan-a? Bizni ahmoq deb o'ylayapsanmi? O'g'lingiz har kuni ro'parasi soat 4 da davlat mashinasida tennis o'ynagani boradi. To'g'rimi? Xo'sh. Nima edi? Bir odamni saqlab qolish mumkin. Nega joningni o'ylamayapsan? O'zingga shunchalik ishonasanmi? Buni faqatgina bir politsiya ofitseri qila oladi. Baxtga qarshi sen politsiya xodimisan. Agar niyating bizni aldash bo'lsa, itdek o'lim topishing aniq. Ha. Patel qaytib kelmaguncha sen yonimda turasan. Ana shu xonada. Men bilan. Yaqinlashma, otib tashlayman. Kim otib tashlaysan? Unimi yo menimi? Meni o'ldirmoqchimisan? O'ldir. Ot. Ot. Ot deyapman. Olib ket uni. Qayerda? Janob, ular ichkaridalar. Nima qilib turibsan? Bor yordam ber. Yur men bilan. Lekin janob, bor yordam ber. Bu buyruq. Axir janob, tezroq bor. Yur. Sen xavotirlanma. Meni jon yubordi. Uni oldiga olib boraman. Xo'pmi? Ketdik. Janob, anu boshliq Shalin qayerda? Patel sohib olib ketdi. Kapitanni yo'liga hech kim to'g'anoq bo'la olmaydi, hech kim.
bilmem vak uyerge kandayı borupta. Bu iş juda xatarli bo'ldi. Bezovta bo'lma. Men so'zim ustidan chiqdim. Endi seni geling. Toki kapitanning jasadini olib kelmaguningcha yoring meni qo'limda garovda bo'ladi. Tushundingmi, Barno yigit? Yo'q. Qo'y bor meni. Unga qarab tur. Yur. Latiyemadim mi? Yok, hayda. Shud bola, sen faqat tovuq boqishga yaraysan. Thank you.
Operatör, operatör. Tez yordam yuboring, zudlik bilan. Men ona bo'laman. Meni kechir. Yo'q, sen. Sen menga juda keraksan, jon. Menga qarab jon, iltimos. Menga qara. Dur. Jon. Jon. Dur, ana politsiyachilar ketib qolishdi. Biz ketamiz, jon. Uzoqlarga ketamiz. Bizni hech kim ayira olmaydi. Esingdami? Dengiz qirg'og'ida. Moviy to'lqinlar qo'ynida. Faqat sen va men. Esingga tushdimi? Tura qol. Biz hammasini yengib o'ta olamiz. Biz o'z uyimizni quramiz. Uni polini taxtadan qilamiz. Iltimos. Tura qol endi, jon. Iltimos. Jon aytardi. Jannat ham do'zax ham bari shu yerda. Biz qilgan barcha gunohlarimiz uchun shu yerda javob berishimiz kerak. Jon bizni tashlab ketdi. Undan ushalmagan orzular, armonlar qoldi xolos. Film Movat video studiyasi tomonidan o'zbek tiliga o'girildi. Right.